Tagiz, a? Bo'pti, xo'p. Qochib tur. Qoch. Bo'l, bo'l. Endi nima yig'layapti? Nima qilish kerak o'zi? Ha, ayasi mo'ni bolalar terini parvarishlovchi mahsulotlarni foydalanardida. Bu haligi taglik gelidan tortib kir yuvish vositasigacha bor. Hozir ayasi ketgan qaysi biri qaysiligini topolmay qolyapman. O'zi bolaga ishlatsa bo'lar ekanmi? Ha, bola tug'ilgandan ishlatsa bo'ladi buni. Gipoallergen. Ha, oldin bolani tayin latada tozalab olish kerak. Bilmaysanmi? Ey, patir putir bolamga o'zim tutatib tashladim, qoch o'zim qilaman. Do'stlaring bo'lsa yaxshi-da. Ey, tez tez qo'ygin. Hammani qonni ochib ketdim. Tez tez qo'ygin. Hay, hay, sekin. Ha, us, ay, qoch. This is the end. Hold your breath and Ha, necha qildi? 50 50. Nimani? Buni orasini top. Sochib yubording nima qiladi? Patir putir bo'lavermagin, ha? O'zi ish tugab qoldi, qara. Sen uyga ketaver, biz tugatib qo'yamiz bag'ini. To'g'ri, to'g'ri, charchagansan.